Assalomu alaykum hammaga. Bugungi darsimizda biz atom tuzilishi haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'lamiz. Demak, tabiatdagi barcha moddalar atomlardan iborat va atomlar nimalardan tuzilgan? Mana shu haqida bugun gaplashamiz. Atomlar. Demak, atom bu markazida musbat zaryadlangan yadro. Demak, musbat zaryadlangan yadro. Ya'ni buni biz plus bilan belgilaymiz, musbat zaryadni, bu yadro va uning atrofida aylanadigan manfiy zaryadlangan elektronlardan iborat bo'lgan elektroneytral zarracha. Elektroneytral. Xo'p, uni atrofida, yadroning atrofida elektronlar harakat qilar ekan. Manfiy zaryadlangan elektronlar harakat qilar ekan. Demak, atomni yadrosi nimadan iborat? Atomni yadrosida proton bor, musbat zaryadli zarracha va neytron bor. Zaryadga ega bo'lmagan zarracha. Demak, atomni yadrosida proton va neytron bor. Bularning ikkalasi birgalikda nukleonlar deyiladi. Demak, nukleonlar. Demak, proton va neytron birgalikda nukleonlar deyiladi. Ular yadroda joylashgan bo'ladi. Atomning yadrosi musbat zaryadlangan. Atomning yadrosi nima uchun musbat zaryadlangan? Chunki atomdagi yadrodagi zarrachalarning zaryadi musbat. Ya'ni proton musbat zaryadli, neytron zaryadga ega emas. Demak, atom yadrosining zaryadi protonning soniga teng bo'ladi. Atom yadrosida nechta proton bo'lsa, atomning zaryadi, yadrosining zaryadi shunga teng bo'ladi. Atomning atrofida aylanadigan elektronlar soni esa protonlar soniga teng bo'ladi. Ya'ni kim yadro zaryadini biz Z harfi bilan belgilaymiz. Bu yadro zaryadi teng bo'ladi protonlar soniga va protonlar soni elektronlar soniga teng bo'ladi. Elektronlarni manfiy zaryadlangan deb aytdik, protonlar esa musbat zaryadlangan. Agar manfiy va musbat zaryadli zarrachalarning soni teng bo'lsa, demak atomimiz elektroneytral. Ya'ni kim zaryadlar manfiy va musbat zaryad qo'shilsa -1, agar buni +1 ga qo'shadigan bo'lsak, berdan hosil bo'ladiki 0. Ya'ni kim zaryadga ega bo'lmagan zarracha. Atom umumiy olib qaraganimizda zaryadga ega emas, manfiy va musbat zaryadlar yig'indisi 0 ga teng bo'lgani uchun elektroneytral deyiladi. Zaryadga ega bo'lmagan zarrachalar elektroneytral zarrachalar deb aytiladi. Demak, atomlarning eng asosiy xarakteristikasi bu uni demak tartib raqami yoki bo'lmasam protonlar soni hisoblanadi. Har bitta elementni, davriy sistemadagi elementni tartib raqami protonlar soniga teng bo'ladi yoki yadro zaryadiga teng bo'ladi deyishimiz mumkin. Tartib raqam, demak, mana bu yadro zaryad, proton soni va tartib raqam teng bo'ladi elementlarda. Masalan, davriy sistemamizdagi birinchi elementimiz vodorodni olib qaraydigan bo'lsak, vodorodda, demak, birinchi element va massasi ham 1 ga teng. Demak, vodorod tartib raqami 1 bo'lgani uchun unda yadro zaryadi +1 bo'ladi vodorodni Z. Demak, yadro zaryadimiz 1 ga teng +1 va protonlar soni ham bitta, elektronlar sonimiz ham bitta. Vodorodni, demak, elektron soni, proton soni va yadro zaryadini ko'rib chiqdik. Endi neytronni qayerdan topamiz? Demak, neytronda ko'rib turibmiz massaga ega, mana bu yuqorida yozganimiz bu massa hisoblanadi. Mana protonda ham massa bor. Elektron esa, demak, massaga ega emas. Elektronni zaryadi -1, massa 0. Ya'ni juda ham kichkina elektronning massasi, biz buni atomni massasida hisobga olmaymiz. Atom massasini hisoblayotgan paytimizda. Demak, neytron massaga ega 1, proton massaga ega 1. Va biz protonlar sonini neytronlar soniga qo'shadigan bo'lsak, bu yerda umumiy massa yig'indisi kelib chiqadi. Ya'ni proton 10 ta bo'lsa, massasi 10. Neytron 10 ta bo'lsa, massasi 10. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsam, massa 20 kelib chiqadi. Ya'ni kim proton sonini neytron soniga qo'shadigan bo'lsam, nisbiy atom massa o'sha davriy sistemadagi berilgan massa kelib chiqishi kerak. Masalan, misol qilib oladigan bo'lsak, kislorodni. Kislorod 8-chi element, massasi 16. Demakki, mana bu 16 teng bo'lishi kerak proton va neytron yig'indisiga. Kislorod tartib raqami 8 bo'lganidan biz protonlar sonini, demak, 8 ta ekanligini bilamiz. Agar 16 dan 8 ta protonni ayiradigan bo'lsam, neytron qoladi. Bu yerdan kelib chiqadiki, neytron barobar 8 ga.
Demakki, kislorodda 8 ta neytron bor va 8 ta proton bor. Mana bu formuladan biz neytronni topish formulasini keltirib chiqarishimiz mumkin. Ya'ni kim bu yerdan kelib chiqadiki, nisbiy atom massasidan protonni ayirsam, neytron kelib chiqadi. Demak, yadroda proton va neytron bor, bu ikkalasi nukleon deyiladi va uni atrofida elektronlar harakatlanadi. Elektronlarni soni protonlarni soniga teng bo'ladi. Endi tartib raqami protonlar soni bir xil bo'lgan atomlar bu element deyiladi. Ya'ni har xil atomlar bo'lishi mumkin, ularda protonlar soni teng, lekin neytronlar soni har xil bo'lishi mumkin. Bu elementlar, bu atomlar bitta element turiga kiradi. Masalan, misol qilib yozishim mumkin, vodorod bor, bizda massasi 1 va tartib raqami 1. Deuteriy bor, tartib raqami 1, bu ham vodorod, faqat massasi 2. Tritiy bor, bu atomlar, demak, massasi 3 bo'lgan atom. 3 xil atom yozdim hozir. Protiy, deuteriy, tritiy atomlar. Uchalasi ham bitta element. Bularning uchalasi ham vodorod. Davriy sistemadagi joyi bularning bitta. H vodorod ya'ni bu. Demak, tartib raqami 1 xil bo'lgan atomlar bitta turga kiradi, ya'ni vodorod turiga kiradi. Tartib raqami 1 xil bo'lgan atomlarga biz element deb aytamiz. Mana shuning uchun ham, demak, yadro zaryad, ya'ni tartib raqam bu elementni eng asosiy xarakteristikasi hisoblanadi. Qaysi element ekanligini bilishimiz uchun biz uni protonlar sonini yoki yadro zaryadini qarashimiz kerak bo'ladi. Bugun, demak, o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar mana shundan iborat edi. O'ylaymanki, sizlar bu darsda elektronlar sonini qanaqa topamiz va protonlar sonini, neytronlar sonini qanaqa topish haqida ma'lumotga ega bo'ldinglar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.